Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan Abu Bakr Safayev. Ko'pchilik biladi, Золотая Корона bilan bog'liq bo'lgan muammolarni hal qilishda huquqiy yordamimizni ko'rsatamiz. Bugun yana bir ukamizni shunday muammolarni hal qilib berdik. Ukamiz Piter shahrida edilar. Bizga distansion aloqaga chiqib, aka, shu muammoda yordam bering deganlari uchun o'z huquqiy yordamlarimizni ko'rsatdik. Hozirda ukamiz Moskva shahriga kelganlari uchun videoga olib, fikrlarini hozir sizlarga taqdim etamiz va protsess qanday bo'lganini bu kishidan o'zlaridan bir iliq fikrlarni bilamiz. Jonibek, yana bir bor assalomu Assalomu alaykum. alaykum. Ukam, qayerdansiz o'zi aslida? Asli O'zbekiston, Qashqadaryo. Qashqadaryo. Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahri. Gap yo'q. Qancha qarzingiz bor edi? Qarzim 1 million atrofida edi. 1 million atrofida. Ha, 1 milliondan sal Bu oshiqroq edi. protsentlari bilan shuncha bo'lib ketdi, Да, to'g'rimi? shunaqa. Так, pullar o'zi qanday bo'lgan? Sizni kartangizga tushganmi yo boshqani kartasiga Yo'q, tushganmi? yo'q. Boshqani telefon raqamiga ulanib, и boshqani kartasiga tushgan. Bu holatda qarz olinishida sizni xabaringiz bo'lganmi? Yo'q. Rozilik Xabar bermagansiz bo'lmagan. Даже. Mana shu jinoiy ish bo'lgani uchun shu holatdan kelib chiqib biz МВД ga заявление kiritdik. Shu holat bo'yicha tekshiruvlar o'tkazilib, birinchidan Золотая Корона tomonidan va ikkinchidan МВД tomonidan jinoiy ish qo'zg'atilganligi uchun mana u kishini o'zlariga ham xabar keldi. Да, Korona shunaqa. sizga hech qanday pretenziyalar boshqa qila olmaydi degan javoblar keldi va qarzdorliklar umuman o'chirildi. Batamom. 1 million atrofidagi qarzlari shu jinoiy ish qo'zg'atilganligi uchun nomlardan olib tashlandi. Endi Золотая Корона sizga boshqa hech qanday talablarni qo'ya olmaydi, Да, shunaqa. Sudga oshira olmaydi, sizga nisbatan hech qanday choralar ko'ra olmaydi. Haligi Batamom, ozod. hamma ijtimoiy tarmoqlarda haligi bo'layotgan gaplar bor, Золотая Коронада qarzi bo'lsa chiqarmayotgan degan. Bu gaplar endi sizni Yolg'on. boshqa xavotir qilmaydi. Iloyim bizga boshqa ishingiz tushmasin avvalambor, chunki bizga muammosi borlarni murojaati kelib tushadida. Да, shunaqa. Iloyim muammoyingiz bo'lmasin, lekin xudo ko'rsatmasin, muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Birinchi O'zimizni ochar bizga. huquqiy yordamimizni ko'rsatamiz. Ko'pchilik so'rashi mumkin, nima uchun sizga murojaat qilishimiz kerak? Siz tomondan qanaqa garantiyalar, siz tomondan qanaqa sifat bo'lishi mumkin deydigan savollarga javob beramiz. Birinchi o'rinda siz hozir rus advokatlarga murojaat qiladigan bo'lsangiz, ular sizga rus tilida tushuntirib bera oladi. Man esa ham rus tilida, ham o'zbek tilida sizga huquqiy bilimimni, huquqiy protsesslarni tushuntirib, huquqiy yordamimni ko'rsata olaman. Va birinchidan bu. Ikkinchidan esa internet ijtimoiy tarmoqlarda rezultatlarni doim chiqarib boramiz. Sifatli va 100% bajarilgan ishlarni videoga chiqaramiz va har bitta ishga yaqindan javobgarlik bilan, mas'uliyat bilan yondashamiz. Sizlar bilan Abu Bakr Safayev. Kanalga obuna bo'ling, kommentariyada o'z muammoyingizni yozib qoldiring va biz sizga aloqaga chiqamiz. E'tiboringlar uchun rahmat.